Assalomu alaykum barchaga sotiladigan uylar kanali kuzatuvchilari. Do'stlar, yangi videomizga xush kelibsizlar. Ushbu videoda da yana do'stlar aralash kvartiralar bo'ladi. Qo'limizdan nima bo'lsa hammasini chiqaramiz. Arzonidan qimmatigacha bemalol videoni boshidan oxirigacha ko'rishlaringiz mumkin. Xizmatlarimiz uchun bittagina like bosishni unutmanglar do'stlar. Sizlarga va'da qilgandim, 3 yilga rasxochkaga beriladigan uy chiqyapti shaharni markazida, texnologichskini oldida. Shunaygina Bubiqin texnologichski, Bubiqin universitet bo'lib turibdi. Lekin aniq narxini chiqara olmayapman. Ko'pchilik o'zi direktdan yozganlarga qo'limda bor narx bo'yicha aytdim, o'sha lichkamga yozganlarga. Xo'sh do'stlar, bu masalasida alohida bitta video qilib chiqaman. Barchani o'sha kelib tushgan savollari masalasida, yana o'sha lichkamga yozolmaganlar Telegram guruhimizga kirib o'sha uy haqida ko'rganlar bo'lsa agar, shu videoni kommentariyasida yozib qoldiringlar. To'liq hammani savoliga javob berib, alohida bitta shu uy haqida video qilishga harakat qilaman do'stlar, xudo xohlasa, xudo yetkazsa. Xo'sh, Telegram guruhimiz haqida bilmaydiganlar uchun yana bir bo'lsa Telegram guruhimizni eslatib o'tamiz. Nima uchun YouTube'ga ko'p video chiqara olmayapman do'stlar? Telegram guruhiga juda ham ko'p variantlarni tashlayapman. Bir nechta uylar sotilyapti, o'shalarni afarmleningizga boshqa o'zimizni ishlar bilan o'g'irlab bo'lib yuribmiz. O'sha uchun nimaga YouTube'ga video chiqara olmayapman do'stlar? Mana Telegram guruhini nimasi linki Telegramga kiritib shuni qidirsalaringiz, poisk bersalaringiz agar topiladi. Agar qanday o'shani ham qanday qilishni bilmasalaringiz agar videoni pastiga opisaniyasiga birinchi kommentariyada Telegramni linkini qoldiraman. Ana shu nima ko'ryapsizlar yozilgan, ana shundan yozilgan bo'ladi. Ustiga bosib turib kirishlaringiz mumkin. Telegramda juda ham ko'p yangiliklarni tashlab boryapmiz do'stlar. O'sha narxlar YouTube'ga chiqmaydigan narsalar juda ham ko'p Telegramda bor barchasi. Kirib ko'ringlar, yana qo'shimcha ma'lumotlarni o'sha Telegramdagi o'zimni raqamimga, lichkamga yozishlaringiz mumkin do'stlar. Uzr, ozgina ko'p gapirgan bo'lsam, barchalaringizga rahmat. Videomizni boshladik. Do'stlar, hozir 5-chi mikrorayonda 4-chi qavatda joylashgan 2 xonalik kvartira, 4 qavatlik panelli dom, dvoynoy krisha usti xonalari. Baland-baland, alohida-alohida 6 metrlik balkon. Bez remont desa ham bo'ladi. Eshikdan kirganda chap qo'lda birinchi xonasi. Bu eski qog'oz, gul qog'oz qilingan. Yo, aboy ekan bu. Aboy ekan, lekin aboylarda turgan bir qaytib klilab chiqsa ham bo'ladi. Lekin do'stan ham qana aboy ekan. Nu normalni. Yaxshi super moyishi emas u. Nu yarimta moyishi aboy. Derazalar eski. Mana bu yerda isitish tizimi qaynoq turibdi do'stlar. Tois batareylar qaynoq. Bitta ikkita listda chaladi bor ekan. Bu eshigi yog'och eshik o'rnatilgan, bu o'ng qo'lda uje tualet xonasi. Bu yerda yuvinish xonasi. Bu o'ng qo'lda zal. Anchagina katta zal, zaldan balkonga chiqiladi. Bu xonalarda bezremont ekan. Bu o'zi 5-chi mikrorayonda uylarni biladiganlar, katta bo'ladi bu uylar. Alohida alohida bo'ladi. Bu yuvinish xonasi. Bu yoq bo'lsa oshxona. Hatto bu oshxona mebellari bor ekan, eski bo'lsa ham. Suv kelib turibdi. Balandligi 280 buni. Ana bu 6 metrlik balkon. Ko'rishlaringiz mumkin. Balkonlarning ham holati yaxshi. Oldindan ham usti chiqib qodilgan, o'sha uchun bu yoqqa o'tmaydi andak-mundakdan ham. Ana shu kvartira, kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar. Balkonlar akfa qilingan ekan. 5-chi mikrorayonda lagmanning orqasida joylashgan. Shunday texnologichskiy opishta bilan ro'baro'. Shaharning markazi. Narxi juda ham arzon. 2 xonalik 4-chi qavat, 5-chi mikrorayon lagmanning orqasida joylashgan. Bu yo 54 metr kvadrat yo 60 metr kvadrat bo'ladi. Ana shu. Do'stlar, 4 qavatlik eski g'ishlik domda 2-chi qavatda joylashgan 2 xonalik kvartira. 6 metrlik balkon, eshikdan kirdik. Remonti sredni desa ham bo'ladi. Eshikdan kirganda chap qo'lda bu yerda birinchi hojatxonasi. Mana do'stlaringiz mumkin o'rtacha remont aytib o'tganimizdek va yuvinish xonasi. Yuvinish xonasida joy anchagina bemalol. Vannalar top toza. Kul izvadigan joyi. O'ng qo'lda oshxona. O'ng qo'lda mana oshxonasi. Oshxona qismiga kirdik. Oshxonasi o'zini joyida turibdi. Buni bemalol balkonga ham chiqarsa bo'ladi. Har kim o'zini
ixtiyorda ostomoyka i gaz plita. Görüşlediniz mi mümkün? Ötse de cöyleşken uglavoy emas. Balkon kısmı. 6 metrelik balkon. Batçası cöyde. Ötse de remontta. Derezeleri eski. Bu yoktan eşik bölüş gerek ha. Eşik bor fakat yopuk durupta. Zalga kırarken cöy bor. Ya tepaga nasıl ana koyuşka joy. Hoş. Ana ön kolda zal joylaşkan. Ana bu zal kısmı. Görüp durupsile. Remontlar ötaça belirlene. Hapiyot görüksaz kılıngan. Çırağı kondisyoner ketadı, televizor olunadı. Yoldan balkonga yol. Ana şu. Ana bunu ikinci konası. Görüp durupsile. Bahçesi derezeler eski iken ataplenin turuptu. Bu yerine ataplenin cüdeyem yakışı. 5. mikrorayonda cöylaşken. Ana şu kuartçıda. Şuna kardzinkanın ortası da. Yölge. Yokası da desem böyle. Bir yok patiyesi. Tamam. Kimge kızık olsa rakamlarınızı müracaat kılınla. Nakıdan kilişte de beramız. Desla ozu bitti zöyre variantı şu kolu. Ana bu ana ozu bitti maydakine uças kaça. Tuhum barak tarafta cöylaşken. Aeroportka cüdeyem yakın cöyde. Ana bu garajı, bu uçak kaçası, iyi ana bir de iki etajlık dom var, domu bulan burada. İkinci etajdan bir de iki konalık kvartira. Ana bu garajını kursattım sılaga, ana bu uçak kaçanı özü. Ana uzun zor çakılıngan eken, akurat nişara üç çakılıngan. Ana taklansa, bimal ol yaşasını ilocu bol. Ana bu bir de konası. Bu yoga akun kaptar kona. Ana bir de su var ekan. Su kegan ni gazını tutup asayan kegan. Suunu tutup edesli ana bu gazı tutup asayan ha. Svetam kegan. Yok iç kadar kısmı. Ana bir de rezetkala kegan. Pol ne hamas kegan fakat şişoçik koyuş gerek. Ana bir de gaz ana tutup de. Gazını tutup asayan rezetkala. Şişoçik. Ana bir yana bir de konası. Şıkılıp uçta konası bot. Mayda gene uças kaça. İ kvartirası bulan burada. Kvartira ikinci etajki iki konalı gen. Kvartirada ikinci etaj iki xonalik. Ana uchastkasini ko'rsatdim. Bu yoqqa ikkita xona, bu yoqqa ikkita xona, hovlicha, i garaj ham bor. O'zi kvartirasini ko'rsataman. Bir aytib o'tganimdek, hamma kommunallar bor. Suv, gaz, svet, faqat shuncha o'rnatib olish kerak, tamam. Bu yoqqa domchasi. Hozir borib uni ham ko'rsatamiz. Ana bu do'stlar, o'sha ikki qavatlik domni o'zi do'stlar, buni joyi ozgina yo'ldan orqaga bo'lgani uchun snos bo'lmaydi, 100% garantiya deyaptilar. Ana ikki etajlik dom, ana bu yerdan kiraverish qismi. Ko'rib turibsizlar ana. Kim yoqqa qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilasiz. Hozir ichkari kirib kvartirani ham ko'rsatamiz. 2 xonalik 6 metrlik balkon ha kvartira. Hozir kiramiz. Domni yuzi. Do'stlar, ana 2-chi qavatga chiqdik. Ana bu eshigi ko'rib turibsizlar, oddiy yog'och eshigi bilan o'tilgan. Ana bu kiraverish qismi eshikdan kirgandan to'g'rida bitta kichkina xonasi. Ko'rib turibsizlar. Devorlar, devorlar gul qog'oz qilingan ekan, aboy emas. Lekin yaxshi. Ana bu yerda kladovkasi. Mana. Şu kichkina xonaga kladovkacha. Derazalar akfa. İki qavatli ekan shishasi almashgan. Mana. Yoqqa ataplenisi. Ay o'qtay do'stlar, pol beton emas, nam tortmaysizlar. Mana prixoshkasiga chiqdik. Prixoshkasi balandligi 260 do'stlar kvartirani. Hamma joyi ay o'qtay. Pol usti kraska qilingan. Remontlari svetni. Ana bu sanuzel xonasi. Buni o'zi olib tashayotganlar berdan. Ana bu tualeti, vannasi, ahvoli o'rtacha, yaxshi desa ham bo'ladi. I kafel qilingan devorlari. E'tibor qilinglar. Ana bu zal xonasi. Bu yoqqa mana ataplenni kelgan. Ko'rib tursizlar, devorlari gul qog'oz aytib o'tganimizdek, remonti yaxshi. Yomon emas. Ichki nimalari ham akfa bo'lgan ekan o'zi. Eshik derazalari. Polni hamma joy akfa bo'lgan, ha? Polni hamma joy akfa bo'lgan. Ana bu oshxonani joyi o'zi asli, lekin oshxonani balkonga chiqarganlar, bu yerdan bitta detski xonacha qilib qo'yibdilar akkuratni. Ana bu yer hammomdan tereza kelgan, o'sha havo almashish uchun. Bu ham akfa bo'lgan ana bu yerda derazasi. I ana bu yerda nemetski kotel o'rnatilgan. Duh kontrni. Bu ham tok ham gaz ishlaydimi? Tök bilan yonadi, gaz bilan ishlaydi. O'sha o'rnatilgan hech qanday muammosi yo'q. Butun uyni isitib beradi. İyi ana bera balkonu. Zaldan balkonga çıkladı. Balkonga
akkurat qilib oshxona chaqganlar, hamma sharoiti bor. Suvlari. Mana ko'rib turibsizlar. 6 ga 2 balkon i balkonda hamma joyi osha akfa qilib chiqilgan. Balkondan ko'rinib turadi uchastkachasi. Pastdagi uchastkachasi, ana u garajana bu uchastkasi. Ana shu hamma sharoitlari bor. Tochna adres osha Tuxumbarak. Aeroportga juda ham yaqin joyda. Bera pol bitta bera maka bitta kladovka. Bonka bonka qo'yish ichkarida sharoitlari bor. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar. Narxidan yana kelishtirib beramiz. O'zi bunoqqa narx Buxoro bo'yicha yo'q hech qayerda. I joy ham juda ham yaxshi joyda. Gorbalsaga ham yaqin berdan. Продаётся четырёхкомнатная квартира на 5-м этаже. Вот дверь новая стоит, российская. Качество очень хорошее двери. Вот входим. После ремонта квартиры. Средний ремонт. Окна, двери все новое. Это вот одна комната. Освеженная. Фон. Вот. Окна Акфа. Это вторая комната, тоже фон, как говорил, окна, двери все новые. Третья комната, здесь можно будет шкаф сделать, купе, место очень хорошее. Это зал, полностью евроремонт в зале, обои хорошие, моющиеся. Туалет, ванная комната, вот еще одна. Можно сделать здесь кухню, кухня и 6-метровый балкон, как говорил, окна, двери, все новое, новая газовая плита. Цена хорошая, торопитесь. Срочно продается трехкомнатная квартира на 4-м этаже в 5-этажном доме на 5-м микрорайоне. Прихожка большая. Тут одна комната. Хопер, все двери деревянные стены, вторая комната, зал это. Это вот балкон, двери, окна деревянные, тут кухня, кухню на балконе. Вот. Ванная комната. Do'stlar, o'zi Buxoro shahar 10-maktabni oldiga yaqin joyda joylashgan 2 qavatlik kirpichli domni oldida turibmiz. O'zi ana bu ko'rib turganingiz, ana bu stoykadan to dalshi mana oxirgi ana bu ko'rib turgan qo'lim bilan ko'rsatgan stoykamgacha joyi juda ham katta joyda qurilgan. O'zi 3 xonalik kvartiradan 2 xonalik qilib taxlaganlar, ana bu kiraverish eshigi. O'zi ichkarini ko'rsataman do'stlar, вообще ichkariga gap bo'lish mumkin emas. A yo'q tay, to'liq pol qilingan. O'zi ana bu oshxonasi eshikdan kirganda do'stlar, o'sha chap qo'lda sanuzel xonasi, o'ng qo'lda birinchi kichkina spalnisi, mana ko'rib turibsizlar. Uyning balandligi 3.5 ekan do'stlar.
juda ham baland, akkuratni qilingan. Mana bu yerda pechka bo'ldi. Isitish uchun shunaqa uyning o'zi issiq pechka yoqilmagan holda, derazalarda shotka qilingan, devorlarda xap yo'rilgan, oyoqda pol. Aytganimda eshikdan kirganda chap qo'lda sanuzel xonasi. Bu sanuzel xonasi ham oyoqdagilari kafe bo'lgan, devorlarda o'rtasigacha kafe bo'lgan, yarimi yog'och bo'lgan, zo'r qilib taxlaganlar. Ya böyle şunga etkendi, balantligi uçuyadım, cüdayan balam dözler. Keng katta kılıp kurulgan. Bu yokka su isiydi. İçki eşikler yok uç. Ana bu zal. Ana şöyle iki tak ona bakan, bir takılıp taklaganla bu sakkızga, tört yarım eken. Cüdayan keng zal, iki tane listodası bor. Kötüsüzler bu yoklarda hap yol kılıngan. Cüdayan balant. Keng. Ayoqda iyi, anamlar pol qolib chiqilgan to'liq paketni. Ana bir kak balkon bo'lgan desa, lekin xona qilib taxlaganlar juda ham uzun ko'rinibdi. Bu ham 8 metr, 8 ga 2 yarim. Ana buni taglarini podval qilib taxlaganlar. Ana bu yerdan ana ko'rishlaringiz mumkin podval. Anchagina katta podval, bu yo'g'i balkon ana shu tarafni to'liq tay podval ekan. Xona qilib taxlaganlar bu yerda ham. Pechkalar turibdi, derazalar akvada shotka qilingan. Ana shu kvartira kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar. Uni Aventada shu Maksim Gorkiy 10-chi maktabga yaqin joyda. Eski shaharga shunagina yaqin. Ark berdan chiqsa 200-250 metr chiqadi. Срочно продаётся двухкомнатная квартира. На первом этаже в кирпичной новостройке. Туалет, ванная комната. Здесь у нас кухня. Квартира с ремонтом, ламинат. Здесь у нас зал.